Assalomu alaykum barcha barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana-qangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz: metro Senay Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum aziz muxlis, vaziyat jiddiy, Xarkovni boy berishimiz mumkin. Frontda vaziyat jiddiy, Xarkovni boy bermasligi uchun Ukrainaga 2 patriot mudofa tizimi kerak. Bu haqida mamlakat prezidenti Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Xarkovni yo'qotishimiz mumkin emas. Biz nafaqat 2 patriot tizimni so'rayapmiz. Agar talabimiz qondirilsa, Rossiya Xarkovni bosib ola olmaydi. Lokman Zelenskiyga AQSh Kongress tomonidan Ukrainaga harbiy yordamning kech tasdiqlanishi Xarkovdagi vaziyatni keskinlashtirdi degan savoliga Ukraina yetakchisi esa bo'lib o'tgan voqea uchun hamma aybdorligini ta'kidlagan va butun dunyoning aybi. Ular Putinga vaziyatdan foydalanishga imkon berdi, ammo hali ham kech emas degan Zelenskiy. Lokmanning ta'kidlashicha ko'plab amerikaliklar AQShda Ukrainaga ajratilgan pul miqdoridan xavotirda. Zelenskiyning aytishicha bu mablag'lar to'g'ridan-to'g'ri Ukrainaga o'tkazilmaydi. Pullar Amerika qurol zavodlariga yo'naltiriladi. Mablag'lar ish o'rni yaratishga ham xizmat qiladi. Biz nafaqat ozodligimiz, balki demokratiya g'alabasi uchun ham kurashamiz. Agar Ukraina bo'lmaganida Putin agressiyaga boshqa davlat duchor bo'lar edi deb xulosa qilgan Zelenskiy.